Salam, Londondan BBC O'zbek xizmati ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. BBC yangiliklari bilan Luiza Skandari. Afg'oniston jamhur raisining birinchi o'rinbosari kelgusi saylovlarda qaysi bir nomzodni qo'llashi haqida hozircha qaror olmaganligini bildirdi. Shu ta'ud bersin tila millatga. Bavor qiling, men kecha kunduz g'alaba millatimda. Va ikki qo'lini yo'qotgan, ammo hayot hamda ilmga tashnaligini yo'qotmagan pokistonlik qiz Sabogul haqida lavha. Afg'oniston jamhur raisining birinchi o'rinbosari general Abdurashid Do'stum kelajak jamhur raislik saylovida qaysi bir nomzodni qo'llashi kerakligi haqida qavm oqsoqollaridan maslahat so'radi. Saylovlarga 4 oy muddat qolar ekan, hozirga qadar joriy jamhur rais Ashraf G'ani dohil 2 shaxs o'z nomzodligini rasman e'lon qilgan. General Do'stum bu borada o'z tarafdorlari bilan uchrashuvda aytdi. Qudrat tabiqi qabza qilib. Millat marduma qabza qilib. Mardum, men qudratni o'zim va oilam uchun o'zlashtirgan deb o'ylamasinlar. Bunday emas. Bugal jamhur raislik saylovida biz birinchi mo'nlik bilan olg'a boramiz. Birinchidan jamhur raisdan bu to'g'rida ta'ahhud olish kerak. Bugal saylovda siz tanlagan shaxs birinchi mo'un bo'ladi. Bu yerda Zakki Sayib va xonim Surayyo Dalil kabi kadrlar bor. Ular jamidan bir shaxsni tanlanglar. Bu mashvara shuma ma'un avval riyosat jamhuri dar intixobot oyinda. Do'stim, janoblarining oqsoqollar bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda qilgan nutqidan parcha edi. Kobuldan BBC xabar nigori Fazil Ahmad yolg'iz ushbu uchrashuv tafsilotlarini izohlaydi. Yig'in birinchi o'rinbosar general Abdurashid Do'stumning Kobuldagi uyida bo'lib o'tdi. General Do'stumga yaqin manbalarning aytishlaricha 20 viloyatdan kelgan qavm oqsoqollari bilan birga hizbning nufuzli a'zolari ham ishtirok etganlar. Kelajak jamhur raislik saylovlarida generalning ishtirok etish etmasligi hammaning diqqat markaziga turibdi. Do'stum janoblarining nutqida yangragan so'zlar bu masalaga aniqlik kiritmadi deb aytsak bo'ladi. Biroq masalaning muhimligini bilib turib, u o'z tarafdorlari bilan bu haqda o'z fikrlarini o'rtoqlashdi. Demak, uning aytgan so'zlariga ko'ra, bu muhim masalani oqsoqollar bilan birga muhokama qiladi. Yig'in ishtirokchilariga murojaat qilar ekan, general Do'stum qaysi bir nomzodni qo'llab-quvvatlash borasida ular qaror olishlari kerakligini bildirgan. Shu bilan bir vaqtda birinchi o'rinbosar bu haqda aniq bir xulosaga kelmadi. Bu yig'inda ayrim millat vakillari va davlatning bir qator muhim odamlari ishtirok etgan edi. Shuningdek, ushbu uchrashuvda general Do'stum o'z maxsus namoyandasi Nizomiddin Qaysoriy ozod etilishini jamhur raisdan talab qilishlarini ham taklif qilgan va hozirgina kelgan xabarga ko'ra, jamhur rais birinchi o'rinbosari general Do'stumning maxsus namoyandasi Nizomiddin Qaysoriy kafolat asosida ozod etilishi ma'lum qilingan. Afg'oniston qorolovchilik idorasi so'zchisi Jamsud Rasulining aytishicha, janob Qaysoriyni xos tadbirlar asosida qo'yib yuborilishiga buyruq berilgan. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz, kunning boshqa xabarlari. Amerikaning Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili Zalmay Xalilzod Abu Zabida o'tkazilgan toliblar bilan 2 kunlik muzokaralarni natijali deya ta'rifladi. Muzokaralar yana davom etishi kutilmoqda. Toliblar tomonidan chiqarilgan bayonotda mamlakatdagi Amerika kuchlari mavjudligi tinchlikka erishish yo'lidagi eng katta to'siq deya aytilgan. Afg'on hukumati ham Abu Zabiga hay'at yuborgan, ammo toliblar ular bilan uchrashuvdan bosh tortishgan. Amerikaning yuqori lavozimli josuslik xizmati rasmiylaridan birining aytishicha, Chin Amerika yuz tutayotgan asosiy xavflardan biridir. Bill Ivaniniga ko'ra, Chinning iqtisodiy yutuqlari tijoriy sirlarni o'g'irlash asosida yuz bergan. O'z navbatida Pekin Vashingtonni noto'g'ri izoh va amallarda aybladi.
Milliarder Elon Musk Amerikaning Los Angeles shahrida naqliyot vositalarini o'ta baland tezlikda harakatlantirishlariga imkon beruvchi yerosti tunnellari namunasini taqdim qildi. Bu tunnellar shaharda motorlarning o'ta ko'p bo'lib tiqilib qolishlari muammosini hal etishga qaratilgan. Bu tunnellarda motorlar soatiga 240 km tezlikda yura olishlari mumkindir. Yamanlik onaga Amerikada jiddiy kasal bo'lgan o'g'lini ko'rish uchun viza berilgan. Jamhur rais Tramp qator musulmon mamlakatlar vatandoshlariga Amerikaga kelishni man qilgani tufayli bu ona o'limga yaqin bo'lgan farzandini ko'ra olmasligi haqida xavotirlari bor edi. 2 yoshli Abdulloh Hasan Amerika vatandoshidir va miya kasalligiga chalingan. Pokistonlik Sabogul 5 yoshida 2 qo'lidan ayrilgandi. U uyining tomida o'ynayotgan vaqtda barq laynini bexosdan ushlab olgan. Hozirda u 15 yoshda va muammolarga qaramay maktabga boradi. Muvaffaqiyatli o'quvchi. U shuningdek o'ziga o'xshagan boshqa nogiron bolalarni ham ilm olishga targ'ib qilmoqda. Yozama Sabogul nomidagi pindalaskaliyoma. Men Sabogulman. Yoshim 15 ta. 5 yoshda edim. Uyning tomida o'ynab o'tirgandim. Tom ustidan o'tayotgan barq laynini ushlab ko'rmoqchi bo'ldim. Meni barq urdi. Barq kuchi 11 ming volt edi. Meni kasalxonaga olib borishdi. Ammo shifokorlar davolay olishmadi. Qaytaga qo'limni bundan battar qilishdi. Men hozir hamma ishlarni oyoqlarim bilan qilaman. Ovqat qilaman, yozaman, ovqatni ham oyoqlarim bilan yeyman, kiyimlarimni ham oyoqlarim bilan kiyaman, oyoqlarim bilan yuvinib, taranaman. Dastlab ko'p muammolarga duch keldim. Ayniqsa maktabga tayyorgarlik ko'rishim qiyin bo'lardi. Bolalar maktabda o'ynatsa, men faqat tomosha qilardim xolos. Ular o'ynashardi, men ko'p xafa bo'lardim. Maktabga ketishda yana bolalar qo'ling yo'q deb meni masxara qilishardi. Bosim ostida edim. Onam bu vaziyatni ko'rib yig'lardi. Onam va muallimlarim menga dalda berishga harakat qilishardi. Vaqt o'tishi bilan irodam ham mustahkamlandi. Maktabga borganimda boshqalar sen o'qiy olmaysan, bekorga kelyapsan deyishardi. Bu kabi tanqidchilarim yanglish ekanliklarini isbotlash uchun o'zim o'qishga ahd qildim. Rostda meni bunga ko'proq odamlarning ana shu kabi salbiy gaplari, qarashlari undadi. Pokistonda nogironlar ko'p. Ular hamma narsadan umidlarini uzib, uyda o'tirishadi. Men ularga siz nogiron emassiz, qobiliyatlaringiz bor deb aytmoqchiman. Boshqa insonlardan kam joyingiz yo'q, ta'lim oling. Ularning ota-onalariga ham bolalaringiz maktabga bora olmaydi deb o'ylamang demoqchiman. Ko'plar maktabda o'qishdan yuragimni sovutib qo'yishardi. Lekin men ularning so'zlariga quloq solmadim-ku. Bolalarni tashviq qilish kerak. Men avval Pokiston, keyin xorijda ham ta'lim olmoqchiman. Men sayohat qilib butun dunyoni kezish, ko'rishni istayman. Boshqa mamlakatlarning urf-odat va an'analari bilan yaqindan tanishib, farqlarini o'rganmoqchiman. Otam, onam, opalarim va akalarim meni qo'llab-quvvatlashadi. Ular mening mustaqil yashashga qodir bo'lganimga ishonishadi. Ularning qo'llovi bilan hozir bunga erisha olyapman. Men ayollarga nisbatan firotiyat va qarshiliklarga qarshi turmoqchiman. Men huquq sohasida ta'lim olishni sevaman. Men inshaalloh yaxshi bir huquq himoyachisi bo'lishimga ishonaman va shu yo'lda mamlakatimga xizmat qilaman. Endi BBC'da sport xabari. Manchester United jamoasi o'zining sobiq o'yinchisi Ole Gunnar Solskjaerni muvaqqat murabbiy etib tayinladi. Duno Jose Mourinho murabbiylikdan bo'shatilgan edi. 45 yoshli Solskjaer Manchester United uchun 11 yil o'ynagan. Va nihoyat Britaniya janubida yig'ilgan mana bu ulkan qush galasiga nazar soling. Matt Parrott bu qushlarni suratga olayotgan vaqti ularga burgut hamla qildi. Ular burgutdan omon qolish uchun gala bo'lib turli yo'nalish va shaklda ucha boshladilar. Suratkash uchun bu go'zal manzarani yaratdi. BBC ko'rsatuvi bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi ko'rsatuvimizga qadar xayr omon bo'linglar.